Odamlardan rosa ko'p muammo bo'lyapti, YouTube ishlamay qolyapti deyishyapti. Mana ko'ramiz, bunga ikkita sabab bor. Birinchi sabab, YouTube'ga kirgan paytinglarda mana shu holatni ko'ryapmiz, bu yoqda QR kod va YouTube ishlamayapti deyishyapti. Bu yerda birinchi eng oson yo'li, pastga tushamiz. Mana "Войти как гость" qilamiz. Bo'ldi, kirasizlar, mana ishlayveradi, чётко bo'ladi mana. Qaranglar, bizda sizlarga agar bitta YouTube'inglar ishlamaydigan bo'lsa, uni o'rniga 10 ta undan yaxshi programmani qanaqa qilib yozish kerak yo'lini ko'rsatib qo'yamiz. Sizlar ungacha bu videoga bitta layk bosib, tanish bilishlarga videoni yoyib qo'yasizlar. Mana shunga o'xshagan televizoringda menyu bo'ladigan bo'lsa, bu неофициальный Android deyiladi. Farqi yo'q qayernikiligini, Xitoymi, местный mi, marketi bor o'zini, App Store degan. Поиск yozamiz, поиск da media deb yozadigan bo'lsak, har doimgidek mana biz ishlatadigan Media Station X ilovasi chiqadi. Buni biz скачать qilib olishimiz kerak bo'ladi. Media Stationni tortib olganimizdan keyin mana ko'ramiz, shunaqa menyu ochiladi. Bitta tepani knopkasini bir marta bosamiz. Ko'ryapsizlar, eng pastga tushdi Settings, bunga kiramiz. O'ng tomonga o'tamiz. Start parametrga kiramiz. Settings bosamiz. Qaranglar, bu yerga xuddi shunaqa yozamiz mana. Birga bir qilib yozib olganimizdan keyin pastga tushib, птичка qilib yuboramiz. Yes qilamiz. Bitta YouTube ishlamay qolgan joyda mana ko'ryapsizlar, biz sizlarga 20 tadan oshiq programmani qanaqa установка qilish kerakligini o'rgatib qo'ydim. Mana ko'ryapsizlar, YouTube, bundan tashqari ko'ryapsizlar, mana shu yerga kirasizlar, xohlaganinglarni ko'rishinglar mumkin.